çatıp gelesen no. Korkmaysan hatta ki akan çıkıp kalışıdan no. Vah hay vah hay vah hay, egine de kastım şimlerden. Vah hay vah hay vah hay, sevaman degen yapsızlardan. Anlayışsın ben seni sevaman. Sizlarga hozir hammasini tushuntirib beraman. Stop, снято. Olle qo'lingni. Mani ham senga o'lib turgan joyim yo'q, xo'pmi? Yesh, shaftali. Gulsaroxon, mana men sizni sevaman. Meni kino emas. Gulsaroxon, Shakespeare aytishdi.